Hukumat vakillari xalqning og'irini yengil qilaman, kambag'allarga yordam beraman deb turgan bir paytda oramizda soddaroq odamlarga giyohvand modda sotish orqali bola chaqa boqishni o'ylab turgan fuqarolar ham uchrab turibdi. Aslida bu holat qonunga zidligini, buning uchun javobgarlik borligini bilishsa-da, o'z niyatidan qaytmaydiganlar huquq himoyachilari tomonidan ta'qibga uchrayaptilar. Andijonda qoradori 2024 keng qamrovli tezkor profilaktik tadbiri doirasida ana shunday nafsi hakalak otgan fuqaroning ijaraga olgan xonadonida 6 kg miqdordagi giyohvandlik vositalarini kelgusida sotish uchun saqlab kelayotgani aniqlandi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Giyohvandlik insoniyat qarshisida turgan eng katta muammolardan biri. U nafaqat salomatlikka, balki iqtisodiyot va ijtimoiy munosabatlarga ham jiddiy zarar yetkazadi. U butun dunyo bo'ylab keng tarqalgan global ofat bo'lib, har qanday jamiyat uchun xavflidir. Shu boisdan ushbu illatga qarshi Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan ham ayovsiz kurash olib borilmoqda. Xususan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda Xo'jaobod tumani Ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda qoradori 2024 keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirining ikkinchi bosqichi davomida giyohvandlik bilan bog'liq jinoiy holatga chek qo'yildi. Olingan tezkor ma'lumotga asosan o'tkazilgan tezkor tadbirda Xo'jaobod tumanida istiqomat qiluvchi fuqaroning ko'p qavatli uydagi ijarada yashab kelayotgan xonadoni ko'zdan kechirildi. Shunda oshxonadagi muzlatgich ichida og'irligi 5 kg ga yaqin bo'lgan gashish hamda 1 kg ga yaqin bo'lgan OP giyohvandlik moddalarini kelgusida sotish maqsadini ko'zlab saqlab kelayotganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Xo'jaobod tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarni giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarini o'tkazish maqsadini ko'zlab qonunga xilof ravishda tayyorlash, olish, saqlash va boshqa harakatlar qilish, shuningdek ularni qonunga xilof ravishda o'tkazish 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Sardor Bayotajonov, Otkirbek O'zganov, Andijon yoshlar.